39 million savdosi bo'lyapti, akalar. Baliqchi chorva bozori mana, xudo xolisa. Mana. Bola buqa. Akalar. Mana. Nechtasi suv bor buni, aka? 20. 20. 20 ta, akalar, sutga. Nech pul edingiz? 60 million kami bor. Qanida 6 oylik, bolasi 7 6 oylik. Oylik bolasi bor. Aha, 7 oylik yonida. 7 oylik yonida. Mana, akalar, nechtasi suv bor? Yo, sutdan chiqarib olasan demoqchi bo'ldim o'yim. Chiqayapti. Ha. Mana, akalar, oldin orqalari yopib o'tamiz. Mana. Nech pul berdi bozor? Qilishyapti, endi keldik. Yo, aytib bering videoga to'g'ri buncha ber. So'rashadi. Nomer qo'yamizmi? 94. 94 918 918 0358. 0358 aloqaga chiqamiz akamiz. Yana bo'ladi bunaqalardan. Yo, dehqonchilik. Dehqonchilik. Ha, dehqonchilik bo'lsa. Bo'ldi, rahmat. Qanchaga bordi bu och aka? Bolasi mental akani. Mana. Niyat qilganlar ekranga 2 marta dun urib beradi, shunaqa semental boqaman deganlar. Nech pulga bordi och aka? 58. 58 millionga berilmadi. Mana, akalar. 70 million naqd deyapti ekan o'zi egalari. Mana. Mana, akalar. Mana, akalar. 70 million deyapti. Qancha bermadingiz? 58 Ha, ga bermaydi. 58 ga bermayapti. Akamiz mana. Nomer qo'yamizmi ishqibozlar uchun? Yo'q, sotilib ketadi. Xudo xohlasa sotilib ketsin. Hoji aka, qanchaga bordi bu? Assalomu alaykum. Bu ham sizdanmi? 45 million kami bor. Ha, akalar. Nechta suti bor buni? Hozir 8 ta, hali bir to'xtamga kelgani yo'q. Ha. Yangi bu. Ha, bola yangi ekan o'zi bildim. Ha, 4 kun, 5 kun. O'zi ham xunacha. Bola xunajam. Ha. O'zi ham 2 kurak xolos. Ikki kurak ek bosganmi? Ek 2 bosgan kurak, deydi, ha. 2 kurak. Ha, E, ek kurak birinchi chiqadi. bolasi. Ha, birinchi bola. Ha, shu birinchi bolasi. Mana, akalar. Hali bir to'xtamga to'xtagan yo'q. Hozir 8 ta saqlayapti. Ha. Hozir berayotgani aniq 8 ta. 8 ta. Siz 6 ta, 5 ta beraverasiz, borib joy tanlaydi mol. O'zlaridan qovushtirib olish, Ha. bitta to'xtamga keltirib olishadi-da. Ha. Hali bitta to'xtamga to'xtamaydi. 3 mahal to'xtatmasa qilib turibmiz. Bunga nomer qoldiramizmi? Mayli, ikkalasiga bitta qoldiravering. 94lik. 94 lik. 788 788 88 75. 88 75, akalar mana. Yana boshqalari ham bor. Yana boshqa, yana so'rasalaringiz yana bor. Bo'zarchilar ham bor. Buqacha deydi. Mana shu ikkoviga mana shu hozirgi nomerga aloqaga chiqib olasizlar, akalar. Akamiz. Hammasi 6 oydan keltirilgan. Rossiya. Nech pulga bordi? Ha. Yangi yana bola, necha kunlik? 5-6 kun. Ha, ikkinchi kunmi? Bir haftalik deb o'ylabman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Tinchmisiz? Rahmat, zo'r. Video qilib qo'yaylikmi? Olur. Ha, bu. Mana, akalar. 30 million qilishyapti bozor. Nechta suti bor qora aka? 10 ta sutga beraveramiz. 10 ta sutga beraverasiz. Vodiy bo'ylab dastlabki Dostavkasi ham bor. Mana shu, manu dedik, olavering. Bitta, ikkita, uch, to'rtta sizdan ekanda, vashti. Bu ikkinchi tug'ish. Ikkinchi tug'ishiya bu. Akalar, mana. Buni 30 million kami bor. 30 million kami bor. Bola xunachi. Bolasi xunachi. Egizchi, akalar, bular. Hozir olib o'tamiz. Bir bular olani olib ketyapti, narxlarini aytamiz. Hayolda yo'q. 30 million so'mga bor, berilmayapti. Nomer qoldiramizmi? Ha, 90 93lik 919 919 28 89. 28 89 ga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu to'roviga. Endi egizchiga o'tamiz. Mana akalar, egiz so'ragan akalarimiz yana. Yuborib berasizlar videoni. Qanchaga bordi bu aka? Assalomu alaykum. 43 ga bordi aka. 43 ga bor. Nechta suti bor? 12 ta suti bor. 50 million deyapmiz. Kami bor. Kelishgan holatda. Qanchaga bordi bu aka? Siz bilasiz buni ham narxini. Bu ham qanchaga bor? Bu bor 37 qilyapti. 37 millionga berilmayapti. 42 million kam bor. Bola buqa. Nechta suti bor uni? Nechta suti bor? 15 ta. 15 ta suti bor akalar mana. 15 ta sutga berilaveradi deyapti. Aloqaga chiqaverasizlar akamiz. Nech pul beryapti och aka? Assalomu alaykum. 41 million savdo. 41 million savdosi bo'lyapti akalar. Akalar, baklar. Mana 10 ta suti bor ekan, bola buqa ekan akalar. Bolasi buqa variantda so'ragan akalar. Mana akalar. Boy aka, nech pul oldi? 44 million barakasi bo'ldi. Nechta suti bor? 15 ta suti bor akalar. Mana ekran 2 marta turiblar, ikki oz turaverasizlar. Mana akalar. Pulga bordi bu aka? 41 million. Bola buqa. Ha, hunarjim bor akalar. Ikkinchi tug'ishi. 20 ta suti bor. 20 ta suti bor ekan mana akalar. Mana bolasi akalar. Bola bir hafta bo'ldi shekilli yo borgan yo'q. 5 kunlik mana akalar. Men baland mo'ljallab boryapman nimagadir. Mana akalar. Oz-moz xayri bormi deydi nimaga? 95 million kami bor ozgina. Ha, nomer aytami? 99 lik. 614 614 57 27. 57 27 aloqaga chiqaveramiz akalar. Ko'p bunaqa nimalar. 20 ta bor. 20 ta. Ferma ekanda pastda. Ha. Aloqaga chiqaveramiz yana kimga shunaqa sigir kerak bo'lsa akamizga ko'p ekan. Sog' bo'linglar. Mana akalar, baklar mana. 31 yamga bermadingiz. Bola hunarchin ekan akalar mana. Ha. 31 yarimga berilmayapti. Akalar mana. Nechta suti bor? 10 taga olaversin. 10 taga olaveradi. Nomer qoldiramiz ishqibozlar. 70lik. 70lik. 114 114 72 82. 72 82 aloqaga chiqaveramiz. Tayi serob buni. Ha, o'ta. Serob. Aloqaga chiqaveramiz ekan. 51 million berilmayapti. 60 million kam bor, 51 millionga berilmayapti mana. Akalar. Mana. Mana. Nechta suti bor? 20 ta suti bor akalar. Bola xunajin. Bola xunajin akalar. Ishqibozlar uchun nomer qoldiramizmi? 88lik. 88 062 062 37 37 93. 93 89. Ha, 89. 89. 89. Aloqaga chiqaveramiz akamiz. Qaysi nimadan ko'ramiz endi? Pulga bermaysiz aka? Nech pulga bermadingiz? Ha, assalomu alaykum. Narx qo'yib berasizmi? Ko'p ko'ramiz. Aytavering. Nech pul bular? 20 million ozgina kam bor. Qaysi birini? Mana shuni 20 million kam bor. Ena bola. Birinchi tug'ishi mana akalar. 20 million kam bor. Bola hunarchi. Bola hunarchi akalar. 20 million oz-moz xayri bor. Kelishilgan holat. Nechta suti bor? Mana aka 5 litr. 5 litr suti bor akalar. Necha tuxum bu? Ikkinchisi. 93lik o'di bilan 421 421 88.